Assalomu alaykum obunachilar. Endi video roligimizni boshladik. Aka, so'rilarimiz. Polisi necha bitta bir 30 ta so'ri bo'lsa kerak, aka? Ha, ko'p so'rimiz, aka. Materiallardan, razmerlardan ko'tarayapsiz, aka. Bularimiz, aka, materiallari to'liq oyog'i yong'oq, qolgan joyi sasna, rossiyskiy sasna. Gullar ruchnoy qo'lda o'yilgan. Laklangan. Kem putog'i yo'q, bu toza taxtalik uchun oppo laklangan. Razmeri 2.5x3. 10 odam yozilib o'tira oladi. Bemalol sig'adi. 10 kishi bemalol o'tira oladi. Matta balonlar. Balonlari ham bor. Xo'p, bunimiz aka hozir 2.5x3 dedingiz, a? 2.5x3. Narxi necha bu? Bunimiz 6.5 million kamini beramiz. 6.5 million so'm kami bor. Bor. Nimalari bilan? Balonlar. Balonlari bilan. Bir xilda. 6.5 million hozir balonlar bilan bo'lsa. Xo'p, mana nimaniki bu? Bu tashqaridali yo'q. Boshqa narsami? Bo'lar, padushkasi. Ha, endi sal foyda bo'lamiz deganda. Xo'p, bunimiz mashinamizmi, mana onimiz. Bunimiz dicha putoqligi uchun dicha ranzay bo'lganimiz, dicha bunimiz arzonroq. Nimaga? Kattaroqqa ham o'xshayapti o'zi? Yo, razmeri bir xil. Bir xilmi? Gullari ham yo'g'i bir xil. Bunimiz dicha arzon. Nech pul bu? Bunimiz 5 million dicha o'tib beramiz. 5 million o'tib beriladi. Balon bilan. Balonlar bilan, ha, bu ham? Ha, hammasi balon bilan. Hammasini balonni bor, ha? Xo'p. Azizlar, necha kishi sig'adi dedingiz? 10 10 kishilik. 10 kishi sig'adi, ha, bemalol. Hammasi 2.5x3, hammasi 10 kishilik bu ichkaridagilar. Xo'p, bunimiz ham hozir bir xil, ha, razmeri. Razmeri bir xil. Xon taxtalari bilan aytsak, masalan, hozir materiallarni ayting. Nima nimadan? Hamma so'rimizniki oyog'i yong'oq. Oyog'i yong'oq. Qolgan joyi sasna bo'ladi. Sasna. Hamma so'rimniki sasna. Demak, materiali bir xil, ha. Xohlasa. Materiali bir xil hammasini. Endi gulida, razmerida farqi bo'ladi shu. Bo'lmasa buni guli mana qa uzun uzun qilingan ekan, narigilar naqshli ekan. Ko'rib turganingizdek, stretch ham qo'ygan. Hozir xon taxtasi bilan aytamizmi alohida? Xon taxta balonlari bilan komplekt bunimiz 8.5 million kamini qilib beramiz. 8.5 million so'm. 8.5 million so'm. Bu hali toza taxtada bo'lgan. Uni ham farqi bor ekan, demak. Pollari ham uchun oppo buniki. Toza taxtada bo'lgan. Xo'p, bunimiz bu ham vaqt chiroyli narsa ekan, olti tomoni qaranglar, fasad. Peshanasi vaqt zo'r ishlangan ekan. Ha. Gulli qilib, ha, stretchlar ham qo'yilibdi. I keyin avalniy ekan, masalan. Bu tepasi avalniy. Aha. Bunimiz ham o'sha 10 kishilik. 2.5x3 dedingiz. 2.5x3. Xo'p, xon taxtasi bilanmi bu yo? Xoni bilan. Xo'p, shu turishi. Ha, xon taxtasi ham 2ta ini. O'rtada misol bunda hozir mashinadagi holatda bu 3ta tomoniga to'shalsa bo'laveradi. Mo bittasini bunday ajratsa mana. Ha. To'rt tarafiga ham to'shab tusha oladi. Aha, tushunarli, zo'r ekan. Ha, bittasini hali olib qo'yib ishlasa ham bo'laveradi, qo'shib ishlasa ham bo'laveradi. Ha, tushunarli. Xon taxtasi bilan qancha aka buni? Bunimiz kampl emas, xon taxta balonlari bilan 9 million kamini qilib beramiz. 9 million kam. 9 million. Buni materiallari ancha qalin, mayllari. Qalin taxtada bo'lgan. Bu yoq, bu ham o'sha chiroyli narsa chiqqan ekan. Xo'p, bunimiz so'radik. Bunimizchi aka? Bunimiz 11 million so'm. Bu ham shunaqami? Ha, xon taxta balonlari bilan. Buni kampli. Shechiron. Buni ham xon taxtasi 2 yajredi. 2 yajredi. 2 yajredi. Buni ham balonlari bor. Eng zo'ri shumi hozir yo'q, bundan emas bu. Eng zo'ri shu. Eng zo'ri shu, ha. Ha, yaxshi. Gullari ham mana bunaqa bo'rt tashqariga chiqarib o'ylangan, buniki tekkiz o'ylmagan. Ashyo go'zal balonlarigacha qarang. Oyoqi ham anchagina semiz ekan-a bular. Oyoqlari ham qalin. Xo'p, bu hozir nima variant, ha, qimmat variant. Qimmat. Eng zo'r variantlari endi tashqarida nimalar bor, hamma yomoblari bor, ha? Tashqarida bor, ha. Xo'p, mana bu narsalarni atdan video qilamiz. Kommentariya yozib qo'yaman, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Videoni ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bo'lmasam, bir chekadan tashqaridagini boshlasak. Mana undan boshlaringlar, aka, atdan. Bunimiz hali ichkaridagi. Ichkaridagi bilan bir xil. 9 million dedingizmi? 10 taxta g'ildiragi yo'q buni. Shu qonatdagi necha pul? Farqini bilib oling. 8 million so'm. 8 million so'm. Gullari ham bir xil, ha? Hamma yo'g'i bir xil. Razmeri ham 10 kishilik. 2.5x3. Hozir hammasi bir xilmi, 2.5x3mi? Hammasi 2.5x3. Hadavoy shunaqami? Ha, tepadagilar ikkitasi kichikroq. Mana shuni aytib o'tdim. Endi hozir hadavoy shu razmeri bo'lib qolgani uchun kichkina qilmayapmiz. Endi misol kichkina ham kichkinasini qilsak ham jamoqacha katta ranjisi o'zgarmayapti pulida. Ana uchun hammasi katta. Zakazga qarab razmerini aytsa qilib bera olamiz. Misol kichikroq, bundan ham kattaroq deb bo'lsa, bundan ham kattarog'ini qilib beramiz. Mana bu 3D, ha? O'yma. Shunaqa bo'ladi. 3D, ha, 3D o'yma. Oyoqlari yong'oq buni ham, buyog'i sasna. Buyog'i sasna. Bu ham shunaqa 2.5x3. Bu ham 2.5x3.
Narxi necha bo'ladi? Buni narxi 5.5 million so'm. 5.5 million so'm. Yaxshi kana, hamyon bor. 5.5 million so'm kami bor. Kamini qilib beraman. Kami bor-a unda? Ha, kami bor. Yonidagi esa 5 million kami bor. Nima, farqi nimada aka? Farqi necha materiali buniki 18 litr bo'lgan, buniki 20 litr bo'lgan. Lekin baloni yo'q, nima holatiga aytilyapti? Baloni yo'q holat. Ha, so'rini o'zi. Aka, xonlar ham bor-a, ko'rsatamiz-a, xon. Xon taxtasi desa, ha, xon taxtasi. Nechta bo'lsa, nechta necha xon? Xoni 400 ming so'm, mas kattalarga tushadigan 400 ming so'm, baloni 200 ming so'm. To'rttasi. To'ralasi, deng? To'rov, to'rmizli bo'ladi, balonini ham yaxshisi. Qot, demak, qotirib qo'ysa, sentimetr o'ra. Xon taxta desa 400 ming so'm qo'shiladi, g'ildiragi desa 200 ming so'm qo'shilib qoladi. Bunimizchi bu? Narglaman bir xilmi? Bir xilmi, gulida farqi bor buni, mana qa chekasidagi gulida. Bu ham 5 million kami bor. Ha, bu ham 5 million. O'rtasida mana qa dalasida bu yurakli dala deb qo'yamiz buni. Ha, yurak. Xo'p. Bunisi 5 million kami bor. Bunisi 5 million. Bunisi 5.5 million so'm kami bor. Farqi nimada buni? Bu kompyuter o'yma bu. Bu ruchni qo'lda o'yilgan. Ha, bu qo'lda o'yilgan. Qo'lda o'yilganligi uchun chicha qimmatroq bunimiz. Ha. Surlar vobshe zo'r. Xo'p, bu tomonga o'tsak-a? Bu yerda ham bor mana bu. Versace modeli. Ha, bu yerda bor ekan. Xo'p. Bular Versace. Bular ham Versace. 2.5 ga 3. Bunimiz nechta? Buni oyoqlari yong'oq. 5 million 200 ming so'm bunimiz. 5 million 200 ming so'm. Kami bor. Bu ham bir xilmi o'zi? Bu ham bir xil, ikkovi bir xil. Aha, bunimizchi. Bunimiz 5.5 million so'm. Uni oni sheydagi, uni da ko'rdik-ku, qo'lda o'yilgan dedik-ku. Aha. Ruchni qo'lda o'yilgan. Ana ham sizlarmi? Bu ham. Ha, bu ham ketaveradi. Hop, bunimiz qanchaki? Eng arzoni bu. 2 million 200 ming so'm. 2 million 200 ga berib yuboradi. Necha yilchi bu? Kami bor. 2.5. 2.5. Normalmi? Olib qo'ysa yarasha oladigan joyi. Kattasi desa bitta mashina, misol 2.5 ga 3 desa qilib berilib yuboradi. Misol mashina modeli yoqib turib, menga kattaroqi desa, razmen qilib beraman. 2.5 necha pul bo'ladi aka shuni? 3 million so'm bo'ladi. 3 million so'm? Unda ham ancha hamyon bor, byudjeting bo'ladi. Kami bor, 3 million so'mdan o'tib beramiz. Xo'p. Bedagilar ko'rsak. Qanaqa kachelalarni alohida video qilamiz, kommentariya yozib qo'yaman, bemalol ko'rib olasizlar. Ye, buni nimasi yo'q u? Buni poli yo'q, polini solib beramiz. Endi hali jar ko'paysa, sovarsangizlar urinib ketib qoladi. Qancha solmaganmiz buni polini. Asosan guliga qaraladi, razmerini so'raladi. Bu necha? 2.5 ga 3 mi? 2.5 ga 3 bu ham. Narxi necha pul buni? 5.5 million so'm kami bor. 5.5 million so'm. Bunimizchi gullari jar boshqacha ha, tepalar. Uchovi bir xil modellar, rangida farqi bor. Bu jicha to'qroq buni. Buni o'zi. Rangida deng? Uchovi bir xil. Narxi ham bir xil-a? Narxi ham bir xil, kami bor. Kamini qilib beramiz. Kamlari bo'ladi. Bu yerdagilarimizchi, bu Versace ekan, bunimiz bunaqa 3D to'qima ekan. Bunimiz 2.5 ga 3, buni ham razmeri. Materiallar asli bir xil, hammasi bilan. Oyog'i yong'oq bo'ladi, qo'ygan joyi sasli. Hop. Narxi baloni bilan 5 million 200 ming, kami bor. 5 million 200 ming. Kamini qilib beramiz. Gullariga ham ahamiyat beribsizlar. Bunimiz Versace modeli. Hop. Narxi bir xil buni ham, 5 million 200 kami bor baloni bilan. Narxi bir xilmi? Anosi ham bir xilmi? Ha, uning tepasi mana arkalik turibdi-ku avvalni. Ha. Buniki tepasi tekkiz modeli bu. Ha, tekkiz ekan. Tepasi tekkiz modeli. Versace'da ham güzel qilib. Peshanasi ham ancha katta ekan-a shuniki. Ha, materiallari qalin, xudo xohlasa. Bu necha pul? Bu ham 5 million 200? Bunimiz 5 million so'm. Buni tagida baloni yo'qda, balon qo'yib bersak 5 million 200 ming so'm kami bor. Ha, demak yaxshi 200 ming so'm bo'ladi. 200 ming so'm qo'shilib qoladi baloniga. Xo'p, tushunarli. Endi bu yoqdagilarga borsak. Ha, so'r bilan shu stol stullarni nima qilib olamiz? Deb yurib olaveramiz. Ha, so'rdan tashqari aka, mana uni ham bir qator so'rab o'tib ketdi-da, ikki xili bor ekan-ku. Ha, ha, bu ikki xili. Xo'p, to'rt burchagi, ya'ni bu 6 kishilik. Aha. To'rt burchak modeli bu. Aha. 6 kishi, 6 ta odam yozilib o'tira oladi. 2.5 million so'm kami bor. Bu yerda mana shu modelda mana yumaloqi bor. Bu jicha qimmatroq. Yakka-yakka stulligi uchun yog'och ko'p ketib qoladi, materiallar shuni hisobigacha qimmat. Bunimiz 3 million 300 ming. 3 million 300 ming. Kami bor. Kamini qilib beramiz. Bunimizchi boshqachami yo mana rangi? Bu 8 taligimiz bu. Rangicha bo'ladi. 8 taligimi? Ham 8 kishi o'tiradi bunda. Kattaroq. Bunimiz necha pul? Bunimiz 3 million 200 ming so'm. 3 million 200 ming. Kami bor. Hammasi 10 narsa. Olib qo'yishni tavsiya qilamiz. Juda ham go'zal narsa. Xo'p, so'rlarimiz. Bular kichikroqlar. Yo'q, razmeri bir xil, 3 ga 2.5 bo'ladi ham. Gullarida endi farqi bo'ladi. Razmeri bir xil. Gullarga qaraladi. Aha. Narxi necha pul? Bunimiz 5 million kami bor. 5 million kami bor. Hammasini xudo xohlasa kami qilib berasiz. Ha, kami bor, kami bor, kamini qilib berasiz. Kelishiladi, deng.
Bu yan başım bilan bir xil 5 million kami bor. 5 million kami bor. Ikkovi bir xil ish. Mana kichikroq ishlar ekan. Bu kichikroq bu. Hop. Bu ishimiz razmeri 220 ga 270. Turo oyog'i yong'oq, buni ham qolgan joyi sasna. Xon taxtasi bilan 3 million 800 ming kami bor. 3 million 800 ming so'm. Lekin o'yilgan oyoqlari bir xil mana ular bilan. Rusiya rang razmeri kichikroq. Razmerda. Razmeri kichikroq. Buni siz aniqda 3 ta ko'rganingizdanmi? Yo'q, bu bo'lakcharoq, bu o'rtasidagi gullar ham yangilik model bu. Ha, gullari anaqa ekan. Stirishlab qo'ygan, lekin mana shu go'zal chiroyli narsa. Endi mashinasiga qarasanglar, imkon qadar yoqqanini maqtanib olasizlar. Telegramingiz bor aka? Telegram bor, ha. Asha so'rasa bemalol tashlab berib yuboradi. Telegram, WhatsApplar bor. Xo'p, so'rasa rasmiy tepa qismiga yozib qo'yaman aka. Bemalol qo'yib berdim, ma'qul shu. Bunimiz nech pul? Bunimiz 6 million so'm aka. 6 million. Nimani evaziga dedingiz? O'rtasidagi naqshlari bunikicha bo'lakcharoq. Keyin bu ham qo'lda o'ilgan fondi. Ha, qo'l ishi deng. Materiallari buniki 20 lik buniki. Aha, 20 lik. Xo'p. Hozircha mana uni ham mana ko'rsatib qo'ysak. Bu boshqa jam narigilardan aka, gullik. Bu gulliroq bu. Aha. Bunimiz necha kishilik? 6 kishilik. 6 kishilik bu. Xo'p. Narxi? Bu 5.5 million kamini qilib beramiz. Nima, yog'ochi nimadan? Sasnadan. Sasna bo'ladi. Solining tepasi MDF. Aha, tepasi MDF bo'ladi. MDF. Xo'p, tushunali. Anaqa Versace so'rlar ham bor, komplekt qilib olaman degan odamga, misol. Ha. Stol ustuli bilan so'ri bir xil bo'lsin deganiga bor komplekt. So'risi ham uni Versace ko'rsatgan ariyada. Aha, o'yda. Shuni oldiga qo'ysa, raza komplekt shu oladi. Ikkalasi necha pul oladi? Qo'shib aytingchi. 5.5 million so'm stol ustulimiz kami bor. So'rimiz 5 million 200 ming so'm. Ikkalasini olganga skidka qilib berasizmi? Ha, kami bor, kamini qilib beramiz aka. Tushib berasiz aka. Bo'laverar. Xaridorlar bemalol kela olasizlar. Mana so'rimiz bor. Bu ham kichikroq. 220 ga 270 bu ham. Stuli ham shu go'zal ishlangan ekan azizlar. Xo'p, bunimiz kichikroq necha pul? Xon taxtalarining gullari ham bir xil, bu komplekt qilib qo'yganmiz. Bunimiz 4 million kamini qilib beramiz xona bilan. Xona bilan 4 million. Xona bilan 4 million kamini. Baloni yo'q. Yo'q, balon yo'q. Balon desa bu problem emas. Qo'yib beriladi. 200 ming qo'shilib qoladi. 200 ming qo'shiladi lekin. Ha, 200 ming so'm hamma so'ri yig'ib balon qo'ysa bo'ladi. Aha. 200 ming so'm qo'shilib qoladi. Xo'p, bo'ladi. Bo'lmasa ham hozir ichkaridagi haligi stol stullarini shuni ko'rsatib bo'lsak, aka, qo'shib yuboramiz. Keyin to'qima kachelar stol stullarimizni alohida video qilamiz. Kommentariyaga silkasini qo'yib qo'yaman, kirib ko'rishingizlar mumkin. Xo'p, azizlar, mana bu yerda stol stullar oshxona uchun bo'lni oshxona yana tashqariga, misol hovliga qo'yib olib maza qilib o'tiradigan oshxonaga olib kirsa ham bo'laveradi. Stol stullar. Asosan qayerda aka shu? Bularimiz oshxonaga qo'yamiz. Oshxona asosan, ha? Oshxonaga qo'yamiz. Xo'p, bo'lmasa bir chekidan kelsak, mana ham mebellar ham bor, aytib ber. Buni ham ko'rsatib o'tib ketamiz hozir. Bunimiz nechtalik? Bunimiz 6 kishilik. Xo'p, 6 kishilik. Materiali fonni yong'oqda. Tepalari vabshe nima? Tepasi oynali. Qo'l kesmaydigan, kaloniyaga. Qo'l kesmaydi. Qo'l kesmaydi. Machalkalari nechilik buni? Machalkalari 7 lik. 7 lik. Xo'p, xona nechiga necha? Bitta so'rab olaman. 170 ga 80. 170 ga 80. Xo'p, shu turishi? Masalan, tepasi oynali bo'lsa, 5.5 million so'm kami bor. Farqi ham bor. Tepasi MDF li bo'lsa, uni stolda MDF, tepasi MDF, aslidan bo'lsa 4.5 million kami bor. 4.5 million so'm. Xo'p, bitta narsa so'rab ketay, mana bolachalarni. Necha pul bunisi aloqada? 220 ming so'm. 220 ming zo'r narsaga. Yosh bolachalarga. Xo'p, hozir manosini narxini aytdingizmi? Yo'q. 4.5 million so'm bu. Anaqa gullarida farq bor, pul narxi o'zgarmaydi. Gullari o'zgarmaydi. Modeli har xil. Ha, ha. Buniki bu endi lolali deb aytadi, bu bicha bo'lakcharoq bu. Manosi lolali ekan-da. 4 million so'm dedingizmi? 4.5 million. 4.5 million so'm. 4.5 million. Nechiga necha xona? 1.40 ga 80. 1.40 ga 80. MDF-li ya bu? MDF-li. Bu stullari yong'oqdan. Qo'lni ya? Pasini MDF. MDF. Stolni betligi MDF bo'ladi. Anaqa oynali bo'lsa 5.5 million kami bor. Bunimiz ko'rsatsak, endi bu rasvetkasimi mana uni? Ha, bu karishnevisi bu. Lekin narxi bir xil-a? Narxi bir xil. O'zgarmaydi deng, rangi o'zgarganmi? Yo'q, rangi o'zgarganmi? Rangida ham pul o'zgarmaydi. O'zgarmaydi. Tepasida aynali. Ha, MDF-li bo'lsa, keyin razmeri o'zgarsa deng? Ha. 6 tali, 8 tali. Iloji bor? Bor, bor, qilib beriladi. Nechtagacha iloji bor shu narsa? 12 tali, 14 tali, 16 tali qilib bera olamiz. Ha, unda vabshe zo'r ekan. Xo'p, bu narsamiz nimasi yo'q u stoli? Stolni sotib yuboruvdik. Xo'p.
Maşturuşu kança biraz tutturalasın. Vaa, vabşi oğru ha. Yong oğlan materyal. Turetski fason ha maşa? Turetski fason. Hı-hı. Bunumuz neç bu? Bu kemple 5,5 milyon son. Stolu bile. Stolu bana stolu ama oladı. Aha. Maşanın karıştığı üyesi oladı. Aha, çünerli. 5,5 milyon son mu bu? 5,5 milyon son kemple bu. Bana oğlarımız çeke, orta değil. Oğlarımız... İki kişiliği bularımız. Hı-hı. Bu tur olsan ki, falan mı yap? Hop. Bu yan bu yan bu olarak. 3 milyon 300 milyon lan bu lan. Bunun yan materyali yonga odan. Yonga ha bu yan ha? Bu yan yonga odan. 3 milyon 300 milyon. Hop. Bana onumuz bu olarak. 8 tarihim bu. Bu 8 kişiliği bunumuz. Aha. Bunumuz 6 milyon son kemi bu. Materyali sasna, rasiski. Rasiski sasna. Bana onları bilen mi indi? Ha, paduşkaları bilen. Paduşkaları bilen. Ben onlarda yok ha, onu özün maçalkası geldim de. Maçalkası var onun özün. Hop. Aki hemen onlar sana kızıktın, tuhtin de o. Monarsalardan borakken o. Eskirmede bizi katta işi de bular. Ne için bular bular? Şturçin değil mi bular? Yok, koşuk 50 mi insanda. Koşuk 50 mi insanda? Koşuk 50 mi insanda. İlişki çiğim onu? Çinlisi 150 mi insanda. Piyalası 85 mi insanda. Vahşi zoru. Vahşi zoru. Bunun ya materyali Yongo'da. Yongo'da ne? Yongo'da. Bunlar mantlandı. Mana o çi. Ne mana ki bu? Bu idiş. İdiş ha? Şeker, asal soğanı. Şeker, asal hali ziravorlar ha. Bu neç pul bu? Bu 250 min so. Ey vahşi zor narsa ekan bu. Olaman degenge boru zor narsa. Mana onu gördüm. Bu çi. Bunumuz 100 min so. Vahşi zor narsa ekan. Küymeydi ha? Yok yok, küymeydi. Nima qilar edi chi? Nariyada ham bitta bor ekan, buni ham ko'rsatsak, keyin alohida ko'rsatadigan narsalarimiz bor ekan, nechta manajlar. Hop, bunimiz aka. Nechtali? 2, 4, 6 tali. 6 kishilik. Aha. 5,5 million so'm kaminiga beramiz buni. Materiali sasna bu ham. Sasna. Ammo skromniy narsa ekan, ko'rdinglar, aslida vashi katta. Mana ular bilan mi endi? Ha, padushkalari bilan kampli. Va, asa. Vashi zo'n narsa aka. Pastasi 5 million 5,5 milyon, 6 milyon atrofu deyken de bu narsaları. Hakem ben o narsayı görüp buldum. Cuk öpçeyi sonra yaptı şu narsanı. İki etajlı bollarım gel, Hasan Hüseyin yok yanaka gedi yaptı. Neçik neçik oladı bu? 85 ke 2 metre oladı. 2 metre, beyim olası kamıza kendisi ama. Hop, yo, materyalları? Materyalı sasnadan, pomni. Sasnadan, desinseler geçe bol. Narkı neç bul bunu? Bulumuz 3,5 milyon kamanakı belamız. 3,5 milyon, nargis içi. Pulu bir xil, rangi de farkı var. İkeyim onu şatısını çıkarıp alıp koysa, bret taş kılıp yoksayan bol oradı. Mayra'dan acireydi. Acireydi mi bu? İki gibi onları bu. Ha, bana. Acireydi ki. Şatısını çıkarıp olsa, bret taş kılıp yoksayan bol oradı. İki taş edeyim. Allah da Allah da. Ha ha, şuna alayım. Bana onu arsamız ki, üdeyi yaş kattalarge. Bunumuz 1 milyon 400 milyon. 1 milyon 400 milyon. 1 milyon 400 milyon. Materyalı mı lan ki? 2 kabat emniyette. Aha. Ke üstüge 10 kaş pun basılıyor. 10 kaş pun basılıyor. Ha, 2 kabat emniyet mi? Ha. Bir kol koyak yani 4 kabat oladı. Ha, 4 kabat. Meğer 2 kabat. Ha ha ha. Şey güzel. Hazır. Şimdi ben onlar surat bütsem. Misal. Ahirge makulegi. Ben on sonra olaydı. Ben de hem orakken. Bunumuz çi? Bunumuz 4,5 milyon. Ana körgenimizden mi? Ha. Lola degenizden. Şey, gülü. Gülü başka çarabı. Gülü böyle çarabı. İyiyim ona tavuk çi. Tavukumuz yongodan bulunumuz 1 milyon cici öt beramız olur. 1 milyon? 1 milyon son. Vay şey. Aslında bir de göreydi ki. Vay şey kalın mı? Vay bu. Az lan. Hala. Hondu göreyler o tavuk göreyler. Vay şey daha şatı var. Hop. Malarımızı görsetsek. Ben onu görsatıyorsam ki yani kasım şimdiliyene bir şey diyorlar görsatıyorsam. Bunlarımızın materyali ponu MDF'de. Aha. 2 kavat MDF'de yine işletilmiyor. 2 kavat bunu. 2 kavat bugün mü? 2 kavat ponu diye. Tepeleri. Hemence 2 kavat bugün. Bu ne iken de? 2 bölünge. 2 bölünge. Haladan 2 bölünge. Tepesi gözden koçuladı. Aha. 3 kavatlı yani. 3 kavatlı. Narxi nechta bular bular? Bir xil mi olsun? 800 ming so'm jicha o't beramiz bular. 800 ming so'mdan kami bor. Ha, bularimiz endi 250 ming so'mdan tepaga qarab chiqaveradi. Ha, razmeriga qarama? Ha, mana qa bir qavat bo'lsa arzonroq bo'ladi. 250 ming so'mdan 800 minggacha bor bu. Eng qimmati mana shu yaxshisi. 250 ming, 300 ming, 350 ming har xil.
Endi materialga qarab o'zgara oladi. Tashib bera olasizlar Telegramdan, nimadan, WhatsAppdan. Bularimizchagi kasb shimilgichlar. Bularimiz materialning yong'og'idan 450 ming so'm kamal bor, kamal. Hammasi standartda? Bir xil. Xo'p. Bu shilkalarchi? Endi oq ham bor ekan, qarishnisi ham bor ekan. Bularimiz. Bularimiz 450 ming so'mda. Bir xil bo'ladimi bu ham? Ha. Hozir buni qarishnisi ham bor, kamplik. Keyin bu ikkiga ajraydi maydadan, bo'linadi. Ha, olib ketishga ham oson bu. Ha, maydalar bo'linadi. Ikkiga bo'linadi. Aha. Bu tushunadi. Osh yerga. Xo'p, hozircha ichkaridagi so'rilar asosan maqsadim so'rilar bilan sizlarga mana shu stol stullarni ko'rsatmoqchi edim. Oshxona uchun juda ham go'zal bo'lgan mebellar. Xo'p, ekrandagi nomerlar aloqa chiqarasizlar. Aka, o'z Telegramlaringizni yozib qo'yaman, telefon nomerlaringizni aytsangiz. 91'lik, 609, 18, 18. 18, 18. Bitti nömer olası mı? 91'lik. 169, 01, 15. 01, 15. 18, 18'ge Telegram, WhatsApp, e-mail'a açılgın. Açılgın değil. Dastafka kana bulayım? Dastafka, şehir içi de bulsa da dastafkamız var. Taşabeylamız. Ancan şehir içi bulsa? Ancan şehir içi bulsa taşabeylamız, dastafkamız var. Başka cahiller için, mesela Vahotomarlar ilacı var mı dastafkanı? Dastafka ilacı var. Kelishilgan holatda dastavka qilamiz bor. Aloqa chiqishi olsin bo'lsa, bo'laradi aka. Bo'lmasam, ishlarga rivoj. Azizlar, hozir buni xos syomka qilaman, lekin addeni ko'rsataman, chunki to'qima stol stulni so'ridan keyin syomka qilsam, kaliga vaqtingizni olmaylik degan maqsadda akamga ham aytdim, yaxshi variant. Aloqada olsak, to'qima stol stul bilan kachelalarni sizlarda ham vaqtingizda, masalan, tejaymiz. O'zimizni ham baholasa juda ham go'zal bo'lgan. Nimalarda kommentariya yozib qoldiraman. Kommentariyaga kirsanglar, silkasini shuni bossanglar o'tib ketaveradi unga. Imkon qadar video qildik. Azizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Mahalla kun kanal admini Abbosbek Pakaxsi. It's all about humanity.